Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bu sokolimizni kvadrati ya usta puli nechi pul bo'ladi, material nechi pul bo'ladi deb qiziqqanlar uchun ko'pchilik so'rashdi. Akalar, bu toshimiz Angola Black tabiiy metallogranit toshi. 1 kvadrat 36 dollar, akalar, toshdi. Xuddi shunaqa bo'yda, shunaqa fasonda usta puli terib berish xizmati, mana faskalari 1 metri 1 metri 2 dollardan, terishimiz 12 dollardan. Shunda sizlarga xuddi mana shunaqa sokolni 1 metr bitishi 40 dollardan tushadi usta puli, akalar. Toshimizga kelsa, toshimiz 36 dollar, qalinligi 1,5 santimetrlik Angola Black tabiiy graniti. Mana shunaqa xizmatlar bo'yicha aloqa chiqaverasizlar, shunaqa идеальный holatda qilib ishlaydi. Xohlagan dizaynlarni qilib beraman. Xohlasalar 3 qavat, xohlasalar 2 qavat deyiladi qilib. Mana shunaqa chiroyli ko'rinishda qilib terib beramiz. Shunaqa xizmatlar bo'yicha aloqa chiqaverasizlar, ishlarni идеальный holatda qilib bitkazib beramiz.